Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Laysa minna man tashabbaha bi g'ayrina." O'zini bizdan boshqalarga o'xshatganlar bizdan emas. O'zini bizdan boshqaga o'xshatganlar bizdan emas. Wala tashabahu bil yahud wala bin nasara. Yahudi va nasroniylarga o'xshamanglar. Man tashabaha biqaumin fahuwa minhum. Kim o'zini bir qavmga o'xshatsa, bas u ana shulardan. Bas u ana shu o'shalardan. Qiyomat kunida kim bir kishi kimlarning orasida tiriladi? Kimlarni yaxshi ko'rgan bo'lsa, kimlarga o'xshashni xohlagan bo'lsa, qiyomatda ana shularning orasida tiriladi. Shuning uchun, birodarlar, tug'ilgan kunlar, mana yaqin qoldi yangi yillar, Valentin kunlar, yana qanaqa kunlar bor? Musulmonlarga yarashmaydi bu narsa. Diqqat qiling, musulmonlarga yarashmaydi, qolganlar qilaversin. Nimasi yomon? Ha, biz hammaga yomon demayapmiz, biz musulmonga bo'lmaydi deyapmiz, xolos.